Hammaga assalomu alaykum, hurmatli obunachilar, hurmatli yurtdoshlar, sizlar bilan har doimgidek men Lazizbek do'stlar. Bugun haftani yakshanba kuni biz Toshkent Sergeli mashina bozoridamiz. Ko'rib turibsizlar, Jiguli qatorida do'stlar. Sizlar uchun egalaridan video qilamiz do'stlar. Albatta video boshidan bittadan like tayamasdan bosib qo'yasizlar. Bugungi chislomizni ham aytib ketaman. 1-sentyabr Mustaqillik bayrami bilan hammangizni chin qalbimdan tabriklab qolaman do'stlar. Bo'lmasa biz ko'p gapirib o'tirmaymiz. Mana shu Jigulidan obzorimizni boshlaymiz. Aka assalomu alaykum. Buni yili necha aka? 2008-yil aka. 2008-yil a? Aha. 4000 so'rayapmiz aka. 4000 so'ralyapti. Kraska nima bo'lgan aka? Kraskasi tomdan pasi asfalt bo'lgan aka. Tomdan pasi asfalt bo'lgan. Polni shumka aka o'tiydi. Motor nima aka? Motor injektor aka, o'zini motori. O'zini injektor motorda. Diskalarni chiroyli qilib taqib qo'yibsiz. Yangi original disk o'ke. Do'stlar, gap yo'q. Diskalarni ko'rdingiz, mana motor holatiga. Temir metan gazlari bor, mashina injektor motorda. Ichkari salon qismini ham bitta ko'rsatib qo'yamiz. Apparaturalar yig'ilgan, salon. Ichkari salon qismi do'stlar. Kalonkalarni chiroyli qilib qo'yib qo'yibdi ekan, chexol poliklari joyida. 4000 so'rayapsizmi aka buni? Bermaganiz bo'ldimi? 3,5 mingga bermadi aka. 3,5 bermaysiz a? Tepasiga savdo qilsa bo'ladimi? Bo'ladi aka. Kelishiladigan joyi bor. 3,5 dan tepasiga do'sa savdolashib ko'raverasizlar. 3,5 ga bermadim dedi. Menimcha bermasa kerak, uni tepasiga gaplashaverasizlar. Telefon nomerini olib beramiz. Bemalol aloqaga chiqib ko'rasizlar, qiziqqanlar. Aka, telefon nomerini aytib qo'ying. 99-793-12-29. 12-29 raqamiga do'stlar aloqaga chiqasizlar. 07 ni ishqozlari tayyordan so'raganlarga metan gazlari bilan. Bo'lmasa aka, biz sekin davom etib ketaveramiz. Aka, assalomu alaykum. Sizdanmidi? Qo'yib yuborsak bo'ladimi aka? Mana ismi? Yo'q, yo'q. Qo'yavering, mana olaman. Yili necha aka buni? 2012. Yana bitta do'stlar, 07. 2012-yil ishlab chiqarilgan diskalariga e'tibor berib qo'yasizlar, diskalarni. Bosh antiqasidan taqib qo'yibdi ekan. Injektor motorda do'stlar, mashina benzinda. Aka, gaz qo'yib yechilganmi, qo'yilmaganmi aka buni? Yo'q, gaz qo'yilmaydi. Gaz qo'yilmagan, benzinda yurgan, ha? Do'stlar, mana archikalariga ham e'tibor berib qo'yasizlar, chiroyli qilib qo'yibdi. Aka, narxi qancha buni? 6300 aka. 6300. Kami bor. Kraskani so'ramadimi aka? Butun mashina o'zimiz uchun asfalt qilingan, yurgan uchun. Bo'ldi, bo'ldi. Rasmi, video, hamma narsasi bor. Bermaganingiz bo'ldimi aka bozorda? 5000 ga bermadingiz. Telefon nomerini aytib qo'ysangiz aka, 933-46. Nechchi aka? 99. 99-933. 3-4-6. Hamma narsasi bormi? 214 motor, blokировка, krustul, gidravlika. Hamma yog'i bor-a? O'tirib haydaydigan mashina. Tayyor. Bo'lsa tonirovkalargacha urib qo'yibdi. 6300 so'ralishi. 5000 ga bermadim dedi. 5000 dan tepasiga gaplashaverasa. Kommentariyaga ham bo'lsa yozib ketasizlar. Bu 07-imiz narxiga arziydimi yo'qmi? Bo'lmasa biz videoni uzib o'tirmaymiz, ketaveramiz desa, iloji boricha arzonlardan chiqarishga harakat qilamiz, dehqonlardan. Like'larni bosib qo'yaverasiz ayamasdan. 2008. Yili necha aka buni, assalom? 2008. 2008 a? 2008. 2008-yil ishlab chiqarilgan. Kraska asfalt bo'lganmi aka? Asfalt bo'lgan, gibuga sepilgan, to'liq jentra, butun. Garantiya ha, 100%. Bu suyagi 100% bo'lgan. Bu shunga apparatura hamma narsa. Hamma yog'i joyida. Oralab o'yla qo'yilgan. Diskan taqibsiz chiroyli. Yangi, bu 2 oy bo'ldi taqilgan. Balonlari ham yangi do'stlar. Buni ruxsati bormi aka? Bor ruxsati. Ruxsati bor. Bo'lsa ichki salon qismiga ham e'tibor berasizlar, mana tablosiga necha endi. Monitorlar qo'yilgan. Chexol polik hamma yog'i joyida. Polni shumka qilingan. Tomigacha bo'lgan a? Nexikin zamoklari qo'yilgan. Tomigacha shumka bo'lgan. Aka, endi buni narxini qancha so'rayapsiz? 5000 so'rayapmiz aka. 5000 so'rayapsiz a? Bermaganingiz bo'ldimi? 4,5 ga bermadim. 4,5 bermadingiz. Tepasiga xudo xohlasa bitadi a? Kesa. Gap yo'q. Tayyordan so'raganlarga do'stlar, telefon nomerini bitta aytib qo'ying aka.
33 010 0023 0023 raqamiga salomga chiqasiz. Qora 07 ni tayyor zo'ridan navoratlikdan so'ragan akalarimiz aloqaga chiqib ko'raverasiz. Bu 01 kimdan ekan? Sotildimi ekan bu? Assalomu alaykum aka, yaxshimisiz? Sizdanmidimi? Qo'yib yuborsak bo'ladimi aka? Tekinga reklama qilib ketamiz. Vaz 2106 do'stlar, 1996-yil ishlab chiqarilgan oq rangidan mashinani ko'rib tursizlar. Xo'p, motor holatiga keladigan bo'lsak do'stlar, ja, temir metan gazlari bor. Motor nechta ekanmi? 06 motordan. Kraska ajit bo'lganmi aka bu? Polni kraska bo'lgan. Karobkasi 5 tali. 5 tali karobka. Gaz nechta? 65 tali mana. 75 tali. 75 tali. Narxi qancha so'rayapsiz? Narxini 2.5 so'rayapti, yana kelishdi. 2.5 ming kami bor, ha? Kami. Suyagi butun aka? Butun suyagi. O'zingizniki yoki tirikchilik? O'zimniki. O'zim minib yurgan mashina. O'zingizning mashinangiz. O'zim uchun qiluvdim. Pul zarur bo'lib qoluvdi, shuning uchun. Ilojim yo'q, qolib chiqdi. Shunaqa. Do'stlar, mana egalaridan deysizlar, mana egalar o'zidan abzor qilyapmiz. Nech pul bo'lsa beraverasiz aka, bularni aytib qo'ying. Shunga qarab aloqaga chiqishadi sizga. Bulari 2000 ga bitami? 2000 ga bitta. 2000 ga bitta. Telefon nomerini aytib qo'ying aka. 88 dik. 545 55 95. 55 95 raqamiga do'stlar aloqaga chiqasizlar. 2000 ga bulari bitadi, naqdga deyapti do'stlar. Temir metan gazlari bilan tayyor, yurishda muammo yo'q, xudo xolasa. Oynalari avtomatik. Balonlari ham yaxshi holatda ekan. Gap aka, savdoingiz bo'lsin. Rahmat. Bo'lsa, arzonidan topishga harakat qilamiz sizlar uchun degandik. Bitta 01 furgondan ham chiqarib ketamiz, bo'lsa, buning narxini bilib ketamiz. Aka, assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Narx qancha? 2300 do'stlar, aka gapirolmasak ham, agar qiziqqanlar bo'lsa, mana shunaqa mashinalar 2300dan mashina bozorda bor. Mashina nimagadir bu hafta kam, o'shaning uchun do'stlar videoni ham iloji boricha borini chiqaramiz. Agar mabodo kam bo'lib qolsa, xafa bo'lish yo'q. Aka, assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Sizdanmi? Qo'yib yuborsak bo'ladimi? Yana bitta qo'yib ketaveramiz aka. Yili necha edi? 2007. 2400. 2007-yil ishlab chiqarilgan 07. Narxi 2400 bo'lsa, hozir bitta kraskasini so'rab ketamiz. Keyin bularni ham so'rab ketaveramiz narxini bo'lsa. Injektor motorda, mashina benzinda. Aka, bunga gaz qo'yib yechilganmi yo qo'yilmaganmi? Yo, gaz qo'yilmagan, qo'ysa bo'ladi, bo'ladi. Gaz qo'yilmagan, hali muammo yo'q. 3-4 yil ruxsati bor hali. Bu anaqa-ku, 2007. Narxi qancha endi aka buni oxiri? 2100dan tepasiga savdolashaveradi, xudo xolisi. Telefon nomerini aytib qo'ysangiz aka? 93lik. Necha? 217. 217. 5600. 5600 raqamiga do'stlar aloqaga chiqasizlar. Mana arzondan injektor motor 2007 do'stlar, 2100 ga bermadim deyapti. 2200 larga ham berib yuborsa kerak, o'zingizlar bemalol gaplashib ko'raverasiz. Telefon nomerlarini qoldirdik. Kimdan ekan 06 ekan? Kimdan ekan bu? Sizdanmi? Assalomu alaykum, yaxshimisiz? Qo'yib yuborsak bo'ladimi aka, tekinga reklama qilib ketamiz. Yili necha edi aka buni? 94. 94-yil ishlab chiqarilgan. Motori 03 motorda ekan. Gaz nechtali aka buni? 80 tali temir metan gazda do'stlar. Ichkari salon qismini ham bitta ko'rsatib qo'yamiz. Kraska nima bo'lgan aka bunda? Polni asfalt bo'lgan, ha? Suyagi butunmi? Xudo xohlasa butun. Yurishda muammo yo'q, ha? Muammo yo'q. Narxini qancha so'rayapsiz? 2.5.
2,5 ming kami bor. Kelishamiz. Nech pulga bermadingiz? Hali bozor qilishgan. Hali bo'lmadi-a. 2000 dan tepasiga menda. Bo'lsa 2000 dan tepasiga gaplashaverasa, telefon nomerini qoldirib ketamiz. Qiziqqanlar aloqaga chiqib ko'raverasa, telefon nomerini aytib qo'ying. 99 844 6955. 6955 raqamiga chiqsa, bo'lsa 2000 dan ham balki bitib ketar, xudo xolasa. Kelib gaplashib ko'raverasa. Egalarini o'zidan chiqaryapmiz. Hech qanaqa olib sotarmas. Lazvik avto aka. Ko'pchilik egalaridan qiziqadi. Narxlar men ko'rib tursa egalarining narxlari. VAZ-2107 avtomobili 2003 yil ishlab chiqarilgan ekan. Temir metan gazlari bor. Narxini 3000 yozib qo'yishgan ekan. Hozir bularni ham so'rab ketamiz. Qiziq qana aloqaga chiqib ko'raverasiz. Aka, bular qancha buni? 2800. Bular 2800 deyishadi. Telefon nomerlarini qoldirib ketamiz, qiziqqanlar qolgan ma'lumotlarni so'rab, narxini ham gaplashib olaverasizlar. Balonlari yaxshi holatda, temir metan gazlari bor. Balonlari zo'r. Aka, telefon nomerini aytib qo'ying. 90-lik. 958. 958. 1090. 1090 raqamiga aloqa chiqarsa, do'stlar, 1800. Videoni uzmasdan olib ketyapmiz, do'stlar. Agar mavoda qanaqadir cho'zilishlar bo'lib qolsa, oldindan uzr so'raymiz. Yana bitta 06 avtomobil. Assalomu alaykum. Sizdanmi aka bu? Bizdan. Qo'yib yuborsak bo'ladimi? Nechinchi yil edi aka bu? 90. 1990 yil ishlab chiqarilgan VAZ-2106 avtomobilimiz, do'stlar. Bitta motor holatini ham bitta ko'rsatib qo'ysak. Hoppa. 011 motor degan-a? Gaz nechtasi? Hech narsa ichi yo'q aka. Gaz nechtali aka? Gaz 75-tali. 75-tali temir metan gaz. Motorda ishi yo'qmi aka? Motori ham, korobkani ham, reduktori ham, hech qaruvchi mashinaning ishi yo'q. Tayyor, a? Tayyor. Gap yo'q aka. Registrator oldan olib qo'yildi kamera. Tayyor mashina bo'lsa, video registratorlari bor. Suv bilan generator datchiklargacha qo'yildi. Hamma yozdi. Datchiklari ham joyiga ishlaydi, chotka deyapti akalar. Aka, buni kraskasi asht bo'lganmi, nima bo'lgan aka? Bitta-ikkita joyida bor kraskasi. Bitta-ikkita joyida bor, anaqa hamma joyiga sepilmagan, a? Narxini qancha so'rayapsiz aka buni? Narxini 3000 so'raymiz, kelishtirib beramiz, ko'rishsincha. 3000 kami bor. Aha. Bozor u narx qildimi? Bozor 1.5, 1700 qilib ketdi. 1700 qildi. Endi qanday 2 dan tepasiga bitaman aka? Ha, 2 dan tepasiga bor. 2 dan tepasiga. Telefon nomerini aytib oling aka. Telefon nomeri 33 443 9690. 9690 raqamiga do'stlar aloqaga chiqarsa, 2000 dan tepasiga mashina polni kraska bo'lmagan. To'rtta yangi balon qo'yganman, deyapti mana. Bo'lsa balon holatlarini ham bitta ko'rsatib qo'yamiz. Aka, savdoingiz bersin, charchamang. Do'stlar, mana egalarini o'zidan narxlar unchalik ham past emas. Unaqa oldingi safardagi $500, $1000 ga mashinalar yo'q.